Metal resurs, mana kelaverasizlar. Mirzo akam bugun tug'ilgan kuni. Do'stim mana haliginda. Shashlipas. Elyor, sen o'rningni mana, mana u egalladi o'rtog'ing. Mirzo aka. Mana endi bag'i sekin boshlanyapti. Ichib bilinib qoldi. Asosiy joyga keldik mana. Bolalar mana o'tiribdi. Mana Tohir aka uni pivani ushlab olib, bir bulo piva qo'yib olgan oldiga. Mana u kamin ekan, Farhod aka bo'ladilar. Yaqinda kelgan akalardan. Mikserini olib qo'ydi degan. Ha, mikserchi akalardan. Va yangilardan tanimaysizlar. Tohir akani o'g'li. U Jamoldan. Uni Akmaljon aka. Ana shu odamni deb turibmiz şeyda. Shu Akmal akam bugun tug'ilgan kuni edi, shuni nishonlayapmiz. Oxirgi zamon kelibdi duvarak. Mana o avjida ketyapti, mana u qaranglar, avjida, Mana tekirovda turadi. Avjida. Gapiradi-ku. Do'zim qonini qaranglar, ey. Qorinni gapiraverma. Ko'z tegadi. Ana, mana bunaqa joy. Endi ja hali качественный basi, lekin qo'ldan kelgancha mana shunaqa joy topib bugun nishonlashga harakat qildik. Rasmga tushib.